Tez tibbiy yordam xizmatida eskirgan avtotransport vositalari bosqichma-bosqich zamonaviylariga almashtirilmoqda. Maqsad tezkor, ishonchli va sifatli tibbiy xizmatni ta'minlash. 103 xizmatiga Volkswagen Caddy rusumli yana 110 dona tez tibbiy yordam avtomashinalari topshirildi. İşonchlilik va keng funksionallik. Tez yordam mashinalari maxsus tezkor vazifalarni bajaradi. Shu bois ular bir nechta afzalliklarga ega bo'lishi lozim. Hozirda mamlakatimiz 103 xizmatida 2938 ta avtomobil mavjud bo'lsa, ulardan 648 tasi yoki 22% standartga muvofiq yangilanishi kerak. Bundan oldin 110 dona Volkswagen Caddy Tour zamonaviy tez tibbiy yordam avtomobillari yetkazib berilgan edi. Mana hozirgi kunda kelib Caddy Euro 5 zamonaviy avtomobillari mana yetkazib berilib turibdi. Fevral oyi davomida yana 140 dona yana xuddi shu avtomobillardan yetkazib beriladi Jizzax avto tomonidan. A tasnifdagi Volkswagen Caddy rusumidagi avtomobillar ularning soni bugun 110 ta va bu avtomobillarning barchasi respublikamizning eng chekka hududlariga taqsimlanadi. Mutaxassislarning xabar berishlaricha, ushbu modeldagi avtomashinalardan bugungi kunda Yevropaning Germaniya va Ispaniya kabi davlatlari sog'liqni saqlash sohasida keng foydalanishadi. Maxsus texnik tavsif, yuqori harakatchanlik. Ushbu avtomobil modelini loyihalash va jihozlashda shifokorlar va bemorlar uchun yuqori qulaylikni ta'minlashga e'tibor qaratildi. Bu mashinalarning qulayliklari juda ko'p. Masalan, bu mashinada hozirgi ob-havo sharoitida juda issiq, kislorodga ega bu mashin, apparaturalari bor. Keyin bu mashinani yana afzalligi juda yumshoq mashina. 5-chi avlod Volkswagen Caddy butunlay yangi MQB platformasida yaratilgan va 110 ot kuchiga ega atmosfera dvigateli bilan jihozlangan. Tibbiy uskunalarni o'rnatish uchun barcha sharoitlar qilingan. Eng asosiysi bu avtomobillarni hayot sikli, ya'ni ularni ishlatish sikli ancha uzun. 5 yildan 7 yilgacha. Bu degani eskirish qiymati kam bo'ladi. Bu bir, ikkinchidan sifatli, juda ham mustahkam avtomobil hisoblanadi. Og'ir yo'llarda, tog' yo'llarda ham o'zi yaxshi yura oladi. Undan tashqari 100 kilometrga 6.5-7 litr benzin sarflaydi. Jizzax avtomobil zavodi tarafidan maxsus avtotransport vositasini yetkazib berish bilan bir qatorda mazkur avtotransport vositalaridan foydalanish bo'yicha alohida o'quv kurslari tashkil etilgan. Ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifatini oshirishda aynan shu sohada ishlayotgan tibbiyot xodimi salohiyati ham juda katta bog'liq. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, o'sha Respublika tez tibbiy yordam markazi qoshida tez tibbiy yordam xodimlarini tayyorlash va malakasini oshirish maktabi tashkil etilgan. Bu yil qariyb 3 million dollarlik o'quv simulyatsion robotlar bilan ta'minlandi. Bu albatta o'sha ko'rsatilayotgan tibbiy xizmatni sifatini yanada oshirishga xizmat qiladi. Jahon tajribasiga ko'ra tez yordam mashinalarining xizmat qilish muddati 5 yildan 8 yilgacha. Shundan kelib chiqib mamlakatimiz 103 xizmat avtomashinalarini bosqichma-bosqich yangilash rejalashtirilgan.